Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Xonobod Beruniy mahallada 3 sotuvli uchastkamizni sotuvda 6 xona kuxna plus podvali bor. Sizlarga to'liq video obzor qilib beramiz. Videomizni reklama asosida videoga olib beramiz. Pastda shu uchastkani egalar nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Eshikdan kirganda chap qo'limizda zelenoy zonaga mo'ljallangan joy, bu yerda mana qo'l yuvgan umuvalni qoldirib ketilgan plus bitta mashinaga parkovochna zona navesi qo'yilsa juda ham chiroyli bo'ladi. Odam kirib chiqishiga eshik plus katta darvoza ko'rishingiz mumkin. Yaxshi sifatli mahsulotlardan qurib bitkazilgan Solkol plus travertin, tunikapon, alikapon hamma yaxshi narsalar ishlatilgan qurilishda. Uyda hali hech kim yashamagan, svejiy holatda, kerakli joylarda cho'pli pol, kerakli joylarda atapleniya qilingan. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, navesli joy eshigiga kirishdi. 5 komnatli katta xol plus ikkinchi etajga chiqadigan lestnitsa. Yaxshi sifatli, hozirgi yangicha stilda remont qilib bitkazilgan. Chap qo'limizda birinchi xonamizda kuxna, o'zini tayyor kuxna nabori bilan. Xonalar razmeri katta-katta qilingan, ko'rishingiz mumkin. Oynalar ko'chaga qaragan, havo aylanishi, quyosh kuchi hammasi qo'limizda hisobga olingan. Kuxnamizning ichida bu yer tomon stoloviyaga mo'ljallangan. Ko'rishingiz mumkin, hali qisqasi ishlatilmagan, yaxshi sifatli eshiklar qo'yilgan. Keyingi xonamiz kattagina zal, birinchi etajga mo'ljallangan zal, remontini ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli individual stilda remont qilib bitkazilgan. Natijma patolog plus oynalar ko'chaga qaragan. Keyingi xonamiz birinchi etajga mo'ljallangan spalni ichida o'zini dushovoy bilan. Sizga ahamiyat bermasangiz, dushovoy joylashgan spalning ichida. Qiziqqanlar kelib bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Bu yerda mana ikkinchi etajga chiqadigan lestnitsa chiroyli lyustra plus orqa hovli bor. Orqa hovlida ham ozgina zelenoy zona qoldirilgan. Keyingi xonamiz. Sanozel razdelna qilingan. Hamma narsa svejiy holatda. Sizlarga mana uchastkamizni ikkinchi etajini ko'rsatib o'tamiz. İkinci etajga chiqishda ko'rishingiz mumkin. Chiroyli narsalar, yaxshi remontlar qilingan, chiroyli narsalar ishlatilgan remonti, yaxshi kattagina lyustra qo'yilgan. Bitta detski plus 3 katta-katta xona, hammasini ko'rsatib tushuntirib beraman. Birinchi xonamiz mana bu yerda. Sanuzel ichida o'zini dushovoy qo'yilgan. Bu yerda mana detski xona. Juda ham akkuratni qilingan ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana. Yana bitta katta xona spanliga mo'ljallangan. Hamma xonada lyustralar uzi tayyor, atapleniyalar bor. Keyingi ikkita xonamiz katta-katta xonali. Sotiladigan odamlar o'zingizlar to'g'ri mo'ljallaysizlar, xohlasangiz zal, ilizi katta spanliga qo'ysangiz ham bo'ladi. Juda ham chiroyli yaxshi stilda qurib bitkazilgan uchastka. Bu yerda mana yana razmeri kattagina bitta zalga mo'ljallangan xona. Plus uchastkamizda balkon bor. Balkon ko'chaga qaragan, razmeri kattagina navislar qo'yilgan, kofe ichib o'tirgani mo'ljallangan joy. Sizlarga uchastkamizni podvalini ko'rsatib o'tamiz. Uchastkamizni yana bitta ustunli tomoni, uchastkamizda podval bor. Kladovka plus ichida kotelnisi bilan orqa hovliga chiqamiz, ko'rishingiz mumkin. Orqa hovlida ham ozgina zelenoy zona, ozgina joy qoldirib ketilgan. Havo aylanishi oynada mana ko'chaga qaragan. Havo aylanishiga mo'ljallangan plus mana bu yerda kladovka i plus ichida o'zini kotelnisi bor podvalda. Bitta xona xolodniy zonaga mo'ljallangan plus mana kotelni. Narxlar juda ham zo'r narxlarda sotilyapti. Pastda shu uchastkani egalarining nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.